O, bo'l imillamasdan ishni qil. Men обед imni qilib olay. Ha, keldim. Marvaridgami? Ikkinchi etажga, Marvaridxonga kiryapman. Bormi aka? Keling aka, aksiyani eshitib kelgansiz. Qanaqa aksiya? Yuring, man sizga shunda olib tushib qo'yay. Oppa. Bitta. Aka, biz hozir Marvaridxon do'konimizda 1-iyun va Qurbon hayit kuni 10% dan 20% gacha zo'r chegirmalarimiz bo'ladi. Nimaga chegirma bo'lyapti? Mana shu do'kondagi hamma narsaga. Men aka, hozir bo'sh turmasin. Aka, bundan tashqari chegirmalarimiz Navoiyda filialimiz Marva Toysda ham amal qiladi. O, zo'r ekan, ha? Xo'sh aka, shuncha ma'lumotni aytdim. O'zi nima olardingiz? Yo'q, menga hech nima kerak emas. Taksida kelgandim. Mana shu pulni menga berish kerak edi-la. Oh.